Bizni o'rab turgan tabiat tubida insonlarni salomatlikda umrini uzaytiruvchi mo'jizakor giyoh o'simliklar yashiringan. Yog'ochsimon Ganoderma lucidum, sharqda reishi, g'arb olamida esa linji, ya'ni boqiy umr beruvchi giyoh yoki shifobaxsh o'simliklar qiroli sifatida 4000 yil avval kirib keldi. Linjining kuchli davolovchi quvvatining dovrug'i miloddan avvalgi 221-yildan oldin ma'lum bo'lgan zamburug'dir. Uning tasviri va tarixi asrlar osha Xitoy qirollar sulolasi davridagi Zukko Hakon Shennon qo'lyozmasidan tortib, to qasrlar devorlarida chizilgan rasmlar, tosh haykallar bezagida muhrlangan g'arb sivilizatsiyasigacha yetib kelgan. Zukko Hakon Shennon qo'lyozmasidagi 365 xil davolovchi quvvatga ega giyohlar ro'yxatida Ganoderma lucidum super eng zo'r, Tangrining jannat o'tlari deb nomlangan va oliy o'rin deb belgilangan. Jenshen esa 12-o'rinda turgan. O'rta asrning buyuk mutafakkiri Abu Ali ibn Sino o'zining mashhur tip qonunlari risolasida Ganoderma lucidum zamburug'ini oliy davolovchi quvvatini qayd qilgan. Ma'lumki, Xitoy Xalq Respublikasi rahbari Mao Tse-dun o'zi sevgan reyshinning davolovchi xususiyatlaridan oddiy odamlar manfaatida shaxsan o'zi olimlarga shifobaxsh o'simlik linjini yetishtirishni topshirgan. 1972-yilda esa Xitoy olimlari linji asosida 5000 ga yaqin davolovchi dorivorlar yaratib, an'anaviy Xitoy tibbiyotini rivojlanishiga kuchli ta'sir ko'rsatganlar. Bugungi kunda reyshinning noyob dorivor xususiyatlarini hozirgi zamon ilm-fan tasdiqlab, dunyo olimlarini hayratga solmoqda. Keling, Ganodermaning qanday kasalliklarni davolashda o'ta samarasini ko'rib chiqaylik. Amerikalik AKS saraton kasalini o'rganuvchi jamiyat tomonidan olib borilgan tadqiqotda Ganoderma lucidum ekstraktlari saraton hujayralarini o'sishini to'xtatishi bilan birga ximiya hamda nur terapiya samarasini oshirish va sezilarli darajada ularni yomon ta'sirini kamaytirishni ilmiy isbotini topdi. Amerikada qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat kimyosi ilmiy jurnalda 2013-yil chop etilgan reishi polisaxaridlarini ilmiy tadqiqot hisoboti. Reishi qo'ziqorini ekstrakti yurak qon tomir kasalliklarini rivojlantiruvchi endotelial hujayralarga ta'sir etib, yallig'lanishni kuchsizlantirishni topganlar. Keyingi tadqiqot hisoboti tibbiyot va oziq-ovqat jurnalida chop etilgan reishi polisaxaridini sog'lom odamlar immun tizimiga ta'sirini o'rganishgan. Kuzatuvlar reishi polisaxaridlari immun tizim hujayralarini faolligini oshirishi natijasida T hujayralar va tibbiy qotil hujayralar sitoniklarni ishlab chiqarishi yaxshilanishini isbotladilar. Yana bir boshqa Amerika jurnalida 2008-yilda chop etilgan olimlarning Xitoy tibbiyotida reishi polisaxaridlari to'g'risidagi ilmiy izlanishlarida surunkali gepatit B virusli bemorlarda reishining ta'sirini o'rganish klinik tadqiqot natijalari olimlarni hayratlantirgan. Bemorda reishi polisaxaridi jigar funksiyasini tiklash orqali yallig'lanish suslashgan. Yurak qon tomir kasallik Merker xavf darajasi kamayganini topdilar. O'pka kasalliklariga qanday ta'sir etishi mumkin? 2019-yil xalqaro ilmiy an'anaviy va yordamchi tibbiyot nashrida reishi ekstraktini bronxial astma bilan og'rigan kasallarga ta'siri klinik tadqiqot o'tkazildi. Natijalar shuni ko'rsatdiki, reishi astma alomatlarini sezilarli darajada kamaytirdi. O'pka faoliyatini tiklab, yallig'lanishini susaytirganligi o'z isbotini topdi. Yana bir eng ko'p tarqalgan qandli diabet kasalligi. Reishi ekstraktini qandli diabet kasallik bilan og'rigan laboratoriyadagi hayvonlarga reishi polisaxaridi ta'siri tadqiqot natijasi. Qandli diabet bilan kasallangan hayvonlarga reishi ekstrakti ta'sirida glyukoza metabolizmi yaxshilanishi hisobiga stressni qo'zg'atuvchi oksidlarni o'z navbatida yallig'lanishini kuchsizlantirdi.